Hammaga salom. Do'stlar, bu rolik orqali sizlarga dunyodagi eng katta it haqida ma'lumot berib o'tamiz. Ushbu suratdagi nemis it zotiga mansub Freddy laqabli it bo'lib, u hozirda Angliyada yashaydi. Bugungi kunda u dunyodagi eng katta it sifatida Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan. Freddy'ning bo'yi orqa oyoqlari bilan tik turganda 2 metr 28 santimetrni, vazni esa 90 kg'dan oshiqni tashkil etadi. Uning qanchalik katta it ekanini ushbu suratlardan ham bilib olish qiyin emas. Uning xo'jayini Claire ismli ayol, u o'zi va bolalari bilan bu itni bir necha yildan beri boqib kelishadi. Bu ayol Freddy bilan birga uning sherigi Fluyur laqabli itni ham boqadi. Uning aytishicha, ularni boqish uchun har biriga yiliga 15 ming AQSh dollari sarflar ekan. Buning sababi, har kuni itlarga yangi pishirilgan tovuq va shunga o'xshash tansiq taomlar berib boqadi. Killer bu Freddy laqabli itni har kuni 40 daqiqalik sayrga olib chiqadi. U sayr davomida uni boshqa itlarga yaqinlashtirmaslikka harakat qiladi. Boisi, u begona itlar bilan urushadigan bo'lsa, Freddyni qaytarib qolishga kuchi yetmasligini biladi. Lekin u hali bunday holatga tushmagan. Sababi, Freddy juda yuvosh it. Ushbu itzot haqida qisqacha ma'lumot. Bu itlar nemis itzotiga mansub bo'lib, ular 8-10 yil yashaydi. Ularning bo'yi 80 cm'dan 1 metrgacha, og'irligi esa 60 kg'dan 110 kg'gacha bo'ladi. Ushbu nemis itzotini 10 dan oshiq ko'rinishdagi turlari mavjud. Do'stlar, sizlarga yana qanday qiziqarli ma'lumotlar berib borishimizni xohlaysiz? Bu haqda izohlarda yozib qoldiring.